Assalomu alaykum hurmatli Bodilimiz aholisi. Mana ko'rib turibsizki, bizning Bodil shaharchasining markazida yagonadachan yonginasida archa bayrami juda ham chiroyli ko'tarinki ruhda tashkillangan. Qarang, mana bu yerda. Mana buni nima deymiz biz? Nazorat o'tkazish joyi. Nazorat o'tkazish joyi. Mana qarang, qanchalik xavfsizlik qoidalarga rioya qilishgan. Bu yerda mana qarang, pojarniy mashinalari ham, mana ichki ishlar xodimlari ham hamma bizni mas'uliyatimiz mana shu bayramimiz chiroyli tinch holatda o'tishi uchun har tomonlama ta'minlangan. Mana bu yerda bolajonlarimiz, multfilm qahramonlari ham tashrif buyurishgan. Biz sizlarni bolajonlar mana shu qishki ta'tilda har kuni mana shu yerda bo'ladigan archa bayramiga, yangi yil bayramiga sizlarni taklif qilamiz. Hozir bolajonlarimiz sizlarga mana bu tashrif bergan multfilm qahramonlari o'zlarini chiroyli she'rlarini aytib berishadi. Qani marhamat, qani sahnaga chiqamiz. Сегодня весело у нас вино видео встречаем. И всех, кто к нам пришел сюда, сердечно поздравляем. Баракела, мы с вином кахламала, с ларья на подъемде. За горами, за лесами, за широкими морями, против неба на земле, жив старик Анусиле, у старишки три сына, старший умный будет, и не сын его, и так всех нашего сына. Молодец! Тама? Сызма? Хайфи. Болды, яхшы. Құрматли Бодыл шахарчасы ахалысы. Бұл ерге мана маданият түйінің актер ва актрисалары, Қоғырчақ театры мультфильм қахрамалары, хамда 4-ші мұнталым майтабының Atlişning eng a'lochi bilimdon o'quvchilari tashrif buyurishgan. Hammangizni bayram bilan tabriklaymiz. Bir boshlab, barakish. Bayramingiz bilan tabriklaymiz. E'tiborlaringiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bu yerda tunu kun mana shu Vodil aholisini tinchligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar xodimlari hamda favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari ham ishtirok etyaptilar. Ular ham bizga mana shu bolajonlarni va bizlarni bayram bilan tabriklashadi va bu yerda qanday ishlar amalga oshirayotganlaringiz haqida so'zlab bersangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Kelayotgan bayram bilan bolalarimizni chiqib yerdan tabriklaymiz. Hammalariga omad, baxt sog'lik tilaymiz. Mana bugun shu davlat xizmatlari markazida tadbir o'tkazilyapti. Hammani taklif qilib qo'yamiz. Sizlar bemalol foydalanib aylanib yurishlari mumkin. Biz sizlarni kutib turamiz, mana shu markazda. Rahmat. Hammasi kelayotgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Aholilarni xizmatlarimiz bugun bayram uyushtirilayotgan nimasi bilan aholilarni munosabati bilan rahmat sizlarga, rahmat aholi nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar.